Assalomu alaykum. Oila va xotin-qizlar qo'mitasi hamda tegishli tashkilotlar bilan hamkorlikda xotin-qizlarning huquqlari, erkinliklari hamda qonuniy manfaatlarini ta'minlash, ularni tazyiq va zo'ravonlikdan ishonchli himoya qilish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Joriy yilning o'tgan 7 oyida tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan 21871 nafar xotin-qizlarga himoya orderi berildi. Xotin-qizlarga nisbatan qayd etilgan tazyiq va zo'ravonlik holatlarining 18526-tasi yoki 84.7% oilalarda sodir etilgan. Ushbu ko'rsatkich o'tgan yilning shu davriga nisbatan kamayishiga erishilgan bo'lsa-da, keyingi paytlarda sodir etilayotgan mazkur noxush holatlar bu boradagi ishlarni tegishli davlat tashkilotlari hamda fuqarolik jamiyati institutlarining o'zaro hamkorligini kuchaytirishni taqozo etmoqda. Qayd etib o'tish kerak, himoya orderi berish natijasida 9362 oilani yarashtirishga, 11350 oiladagi nizolarni bartaraf etishga erishildi. Rasmiylashtirilgan 5495 himoya orderlari bo'yicha tegishli javobgarlik belgilanib, xotin-qizlarning buzilgan huquqlari tiklandi. Oila va xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan zo'ravonlik takroran sodir etilishining oldini olish hamda zo'ravonlikdan jabrlanganlarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida zo'ravonlik sodir etgan yoki uni sodir etishga moyil bo'lgan shaxslarning zo'ravon xulq-atvorini o'zgartirish bo'yicha tuzatish dasturlaridan o'tkazish ishlari nazoratga olingan. Oila va xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan joriy yilning iyul-avgust oylarida O'zbekiston psixologlar assotsiatsiyasi bilan birgalikda barcha mahallalardagi xotin-qizlar faollarining oilalardagi nizoli vaziyatlarni oldini olish, xotin-qizlarga huquqiy psixologik yordamlar ko'rsatish borasida psixologik bilimlarni oshirishga qaratilgan seminar-treninglar tashkil etildi. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 7 martdagi oila va xotin-qizlarni tizimli qo'llab-quvvatlashga doir ishlar yanada jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bilan ibratli oila ko'krak nishoni ta'sis etilgan edi. Mazkur ko'krak nishoni to'g'risidagi nizom kuni kecha Vazirlar Mahkamasining 437 sonli qarori bilan tasdiqlandi. Ko'krak nishoni bilan farovon va barqaror oilalarning hayotiy tajribalarini ommalashtirish, oila institutini mustahkamlash, oilaviy qadriyatlarni saqlash va rivojlantirishga munosib hissa qo'shgan namunali oilalar taqdirlanishi belgilandi. Ko'krak nishoni bilan taqdirlashga oid takliflar mahallalardagi xotin-qizlar faollari oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyalari bilan birgalikda shakllantiriladi. Nomzod oilalarni ko'krak nishoni bilan taqdirlashga oid takliflar ibratli oila ko'krak nishoni uchun nomzodlarni saralash Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahar komissiyalari tomonidan har tomonlama o'rganilib, tegishli qaror qabul qilinadi va oila va xotin-qizlar qo'mitasiga taqdim etiladi. Qo'mita huzurida fuqarolik jamiyati institutlari va jamoatchilik vakillari, shuningdek, davlat va jamoat arboblaridan iborat tarkibda mazkur ko'krak nishoniga tavsiya etilgan nomzodlarni ko'rib chiqish bo'yicha doimiy komissiya tuziladi. Mazkur komissiya xulosasi asosida har yili 5-mayga qadar ibratli oila ko'krak nishoni bilan taqdirlash to'g'risidagi qaror qabul qilinadi. Eslatib o'tamiz, ko'krak nishoni va uning guvohnomasi mukofotlangan oilalarga 15-may xalqaro oila kuni bayram arafasida tantanali ravishda topshiriladi. Ko'krak nishoni bilan taqdirlangan ibratli oilalarga bazaviy hisoblash miqdorining 4 baravar miqdorda bir yo'la to'lanadigan pul mukofotlari beriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.